Assalomu alaykum, Hilaluddin o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi kurash muxlislari. Mana bugun xudo xolosa yana sizlarga taklifnoma bilan chiqyapmiz. 15-oktyabrga Buxoro viloyati Jondor tumaniga o'sha mashhur polvonimiz Chori polvonni xotirasiga bag'ishlanib juda katta kurash tashkil qilinyapti. Xudo xolosa bugun zotlarni ko'rasizlar. Hamma polvonlarimizni taklif qilamiz. Qo'shni respublika Tojikiston palonlarini ham taklif qilamiz. Kelinglar. Mana do'stlar, boricha hozir jonliqlarni, ho'kizlarni ko'rsatib o'tamiz. Ho'kizlarni ham mana ko'ryapsizlar. Aytilgan salomlar mana shular. Katta-katta ho'kizlar mana ko'rib turibsizlar. Hammasi xudo xolosa ishonarli. Hech qanday reklama emas. Kelib, bemalol palonlarimiz ko'rasin. Mana shu katta ho'kizlarimizni olib yetib ketsin nasib bo'lsa. Hammasiga palonlarimizga omad tilab qolamiz. Shu ko'rib turgan palonlar bo'lsa bemalol kelaveringlar. Hozir mana boylangan turibdi ho'kizlarimiz. Shu barcha ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Nasib bo'lsa juda zo'r katta kurash bo'ladi. Mana hozir boylangan turibdi. 5 ta jonlig'i bor ho'kizlari. Ho'kizlari mana yaxshi zo'r katta-katta ho'kizlar. Mana shular qo'yilar kurashga. Kep bemalol kurashib ketaversin palonlarimiz. Assalomu alaykum. Hilaluddin o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi kurash muxlislari. Xudo xolosa mana bugun 22-sentyabr Buxoro viloyati Jondor tumaniga keldik to'yda egalarnikiga. Mana o'sha aytilgan super tovoqqa avtomobil Damas qo'yilgan. Shunday olingan edi. Shunday turibdi, yuvilmagan, ozroq chang bosgan. Salondan chiqib mana shu kurashga olingan solim salafanlar bilan turibdi. Xudo xolosa o'sha kuni bemalol palonlarimiz kurashib mana shu avtomobilni ko'ramiz. Xudo xolosa o'sha kuni qaysi palonimizga nasib qilar ekan. Bundan tashqari jonliqlari ham bor. Jonliqlariga 5 ta tuyasi, 5 ta toy, 5 ta tona, undan tashqari pullari ham bor. Xudo xolosa hozir tuyalari faqat cho'lda dedi. Faqat hozir Damazni ko'rsatib o'tyapmiz. Bosh sovrin super tovoqnikini. Xudo xolosa o'sha kuni kelaverasiz. Keyin Telegram gruppamiz bor. Telegram gruppamizga Jondor tumani o'sha yerda kurash bo'ladigan stadionni lokatsiyalarini ham taylab qo'yibmiz. Nasib bo'lsa kelaverasizlar, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga o'sha to'yda egalari bilan bog'lanib, ishonmasalaringiz bemalol telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Kurashimiz haqqoniy bo'ladi. Xudo xolosa o'sha kuni palonlarimiz hech qanday nechaga olishmaydi. Mana shu avtomobil qani ko'ramiz, palonlarimizga qaysi biriga nasib qilsa o'z kuchi bilan yutib olishiga biz ham shu xudo xolosa promo efirlarda sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Keyin pullari qo'yilgan, pullari ham shu 100 million so'm puli ham bor. Xudo xudo. Keyin 50 ta qo'chqor sarkalari bor, obsha hammasi ichida. Mana to'ydagilar o'zlari aytib o'tyapti, akalarimiz xudo xolosa kelaverasi mana shu Damas. O'sha kuni ko'ramiz xudo xolosa palonlarning kuchini.